Gaplaşıp otursam ben de akela hullas 260 dolarlık skuterde abzorunu çorans. Bu skuterimizde yangilangan model bo'ladi. 10 ta balonli, 20 akkumulyatordan 4 ta qo'yilgan, yurish masofasi 40 kilometrdan 60 kilometrda tashkil qiladi. Bu skuterimizda orqa diska kalitlarigacha bor. Bitta kessasini ko'rsatib qo'yaman. Diska kalit. O'g'rilar akalar 2 kishi bo'lsa eplashadi xolos. Masalan, qiyinroq. Nima qilasizlar? O'zi harakatlana olmaydi. Masofadan boshqarish pult va kalitlar, parkovka rejim, tomas sistemalari originallardan qo'yilgan akalar. Hech kim demaydigan pedal, hamda orqa uchun odam o'tirgich, hamda yangi bahlalargacha turibdi. Akalar, toker pashinalar foydalangan bu skuterimizda sovg'a uchun hamda yosh bolalar uchun hamda o'zimizga ham bo'laradi. Mani bo'yim 170 yosh bo'lsa, ichiga taklanib qolmayman, ko'rishtirishim mumkin. Bemor menga o'xshagan bitta odam orqasiga qo'yib olib, taklab ketishlari mumkin akalar. 150 kilogacha vest ko'taradi. Rus full bagajlanyasi shoshilinglar, soni chegaralangan.